Demek yana bitta qiziq misol ko'ramiz. Demak, faktorialga doir misol bo'lyapti. Demak, biz buni hisoblashimiz kerak yoki bo'lmasa soddalashtirishimiz kerak. Hop, bunaqa turdagi misollarda odatda demak bitta qonuniyat bo'ladi. Demak, odatda biz o'sha qonuniyatni topishimiz kerak. Bu misollarda qonuniyati bo'ladi. Va bu qonuniyatni topishda biz ixtiyoriy bitta hadini demak belgilash orqali demak topib olishga harakat qilamiz. Ya'ni misol uchun mana bir hadimga qaraydigan bo'lsak, bitta hadiga qaraymiz. Ahamiyati yo'q, sababi har bitta hadi ayni bir qonuniyatga demak bo'ysunadi desak bo'ladi. Suratini n deydigan bo'lsak-da, ixtiyoriy bittasini suratini n deydigan bo'lsam, maxraj nima bo'ladi? N qo'shilgan bir faktorial bo'ladi. Aniqmi shu, to'g'rimi? Shunaqa bo'lyapti. Agarda suratni n deydigan bo'lsa, maxraj aniq doimo n qo'shilgan bir, ya'ni suratdan bitta katta bo'ladi va o'sha faktorial bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Endi nima qilamiz? Ana endi suratda ham ana shu n plus 1 ni hosil qilib olaman. Demak, nima bo'ladi? N plus 1 hosil bo'ladi va nima qilishim kerak? 1 ni ayirishim ham kerak, sababi qisqarib ketib, ya'ni n ni o'zi qolishi kerak. Maxrajda esa o'sha n plus 1 faktorialligicha turibdi. Yaxshi. Ana endi davom etaman. Ta'sirni uzib yozish degan narsa bor. Ya'ni, misol uchun a qo'shilgan b taqsim yoki bo'lmasa ayirish qila qolaylik, hozirgi holatda ayirish bo'ladi, taqsim c bo'ladigan bo'lsa, biz buni a taqsim c ayrilgan, demak b taqsim c deb yozib olishimiz mumkin. Xuddi shu ishni qilaman. Demak, buni tepaga olib qo'yaman. Mana xuddi shu ishni bajaraman. Mana bu yerda. Demak, n plus 1 ni bitta son deb olaman. Xuddi n plus 1 ni bunga bo'laman. Demak, n plus 1 demak taqsim bo'ladi. N plus 1 nima? Faktorial bo'ladi. Va ayrilgan 1 taqsim kechirasiz. Va buni maxrajida nima bo'ladi? Demak, n plus 1 faktorial bo'layapti. Xo'p, mana bu uncha yaxshi ko'rinmasa-kina, baribir yaxshi ko'rinar ekanmi deb orqa fonni o'zgartirib ko'ryapman. Mana bu nima deydi? Ruchkani o'zgartirib ko'ryapman. Va buncha bo'lmasa-kin, demak doimgidek yozaveraman. Xo'p, qaysi yozatdik? Demak, xo'p, mana buni hozir. Opa. Kim qilaman va rangini o'zgartirishim kerak buni. Qayerda o'zgartira oldi, esimda chiqib ketdi. Pauza qilsam bo'lar ekan, mayli. Teng deyman. Teng deyman. Ana endi nima bo'ladi, qarang. Mana bu n plus 1 faktorial degani xuddiki nima bo'lib turibdi? 4 taqsim 4 faktorial deb turibdi-da, to'g'rimi? Ya'ni n taqsim n faktorial bo'ladi. 4 faktorial degani 1 ko'paytirilgan, 2 ko'paytirilgan, 3 ko'paytirilgan, 4 degan. Demak, suratda ham 4 bor. Ha, demak nima qilishimiz mumkin? Mana shu 4 larni qisqartirib yuborishim mumkin. Shunda maxrajda 1 dan 3 gacha qoladi. Ha, demak 3 faktorial qolar ekan. Demak, nima bo'lar ekan? Xuddiki, mana bu yerda n faktorial qolib ketadi-da, shundaymi? To'g'rimi? 1 n plus 1 ni n plus 1 faktorialga bo'ladigan bo'lsak, n minus 1 faktorial, mana bu yerda hozir n deb oladigan bo'lsak-da, qisqasi bitta kam qoladi. Ya'ni 1 taqsim n faktorialni o'zi qoladi-da mana shu yerda. Mana shunda, to'g'rimi? Mana bu yerda ko'rdik-ku. Demak, bittaga kamayarga mana shu narsa o'zi qolyapti. Sababi u 1 dan n gacha sonlar ko'paytmasi qolib ketadi, mana bu n plus 1 lar qisqarib ketadi va ayrilgan 1 taqsim, demak n plus 1 faktorial bo'ldi. Mana, tamom. Demak, kelib chiqishi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar tushunarli bo'lmasa yana qaytadan ko'ring. Demak, mana bularni o'chirib tashlayman. Bizga kerak emas bo'lmagan narsalar. Ana endi qanday kelib chiqishi ham kerak emas. Bizga shunchaki mana bu tenglik muhim. Demak, mana bunda o'chasi qolib ketdi. Bunda o'chasini ham qo'yib qo'yamiz. Abbo. Mana. Xo'p. Ana endi nima qilamiz? Har bitta hadini mana shu qonuniyat bo'yicha yozib chiqaman. Demak, qarang. Mana bu holatda n nimaga teng? 1 ga teng bo'lyapti, to'g'rimi? Birinchi hadida n 1 ga teng bo'lyapti. Xo'p, nima bo'lar ekan shunda? 1 taqsim 1 faktorial ayrilgan 1 taqsim 2 faktorial bo'lar ekan. Yaxshi, mana buni yozib oldim. Hozir birinchisi mana shunga teng bo'ldi. Ana endi qo'shilgan ikkinchisida n nimaga teng bo'lyapti? N 2 ga teng bo'lyapti. Demak, n mana bu suratlar bo'lyapti. Sababi suratni n deb oldik. Ana endi 1 taqsim n faktorial, ya'ni 1 taqsim 2 faktorial ayrilgan 1 taqsim nima bo'ladi? 3 faktorial bo'ladi. Mana shu narsa bo'ldi. Ikkinchi hadi mana shunga teng bo'ldi. Demak, bu 2 taqsim 3 faktorial shunga teng bo'ldi. A mana bu nima bo'ldi? 1 taqsim 2 faktorial shunga teng bo'ldi. Demak, qonuniyat ko'rinarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi hadini ham yozaylik. Demak, 3 nima bo'ladi? 1 taqsim 3 faktorial
ayrılgan 1 taqsim 4 faktorial bo'ladi. Plus va hokazo nimagacha bo'lar ekan shunda? Demak 1 taqsim 2021 faktorial ayrılgan 1 taqsim 2022 faktorial bo'lar ekan. Tenglik demek nima bo'ladi? Mana bular qisqarib ketadi. 1 minus 1 taqsim 2 faktorial, plus 1 taqsim 2 faktorial, minus 1 taqsim plus va hokazo nima bo'ladi? Mana bu yerda ham demak xo'p. Mana bunu bundan oldin nima turibdi? Ayrilgan 1 taqsim 2021 faktorial turibdi. Mana shular qisqarib ketadi. Demak nima bo'lyapti? Faqat birinchisi bilan oxirgisi qolib ketar ekanda doimo. Demak nima bo'lardi? Shunda 1 taqsim 1 faktorial degan bu 1 degani ayrilgan 1 taqsim nima bo'lyapti? 2022 faktorial bo'ladi. 2022 faktorial 1 taqsim 2022 faktorial bo'lyapti. Demak natija shu bo'ldi. 1 ayrilgan 1 ayrilgan 1 taqsim 2022 faktorial. Demak uncha hozir yaxshi ko'rinmagan bo'lishi mumkin. Video chiqmagan sababi har xil, demak ranglar bilan, demak orqa fonni o'zgartirib yozib ko'ryapman qaysi biri yaxshi ko'rinar ekan deb.